mahallabay ish tashkil qilish bo'yicha tuman hokimligi tomonidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Ushbu yig'ilishda mahallaga biriktirilgan barcha davlat va jamoat tashkiloti vakillari, jumladan vazirlikdan biriktirilgan, Milliy gvardiyadan va kommunal sohalardan, banklardan biriktirilgan xodimlar bilan mahalla fuqarolar yig'inini hamkorlikda ish tashkil etishi bo'yicha uy boshliqlarini jamoatchilik asosida mahalla raisiga hamjihatlikda ish olib borish, ayniqsa ishchi guruhlar tomonidan o'rganilayotgan xonadonlar, ularda aniqlanayotgan muammolarni tizimli va manzilli hal etish bo'yicha tushuntirishlar berildi.